Assalomu alaykum. Sizda ham shunday holat bo'lib turadimi? Hech narsa bo'lmasa ham yuragingiz siqiladi, ichingizdan qandaydir bir og'irlikni his qilasiz. Bu oddiy emas. Bu qalb charchaganidan alomatdir. Bizda buni yechimi bor. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam shunday duo qilganlar. Allohumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan. Ey Allohim, sendan tashvish va g'amdan saqlashingni so'rayman. Va a'udhu bika minal ajzi wal kasal. Ojizlik va dangasalikdan panoh so'rayman. Va a'udhu bika minal jubni wal bukhl. Qo'rqoqlik va baxillikdan panoh berishingni so'rayman. Va a'udhu bika min g'alabati ad-dayni va qahri ar-rijal. Qarzga botib qolishdan va odamlar zulmidan asrashingni so'rayman. Bu duo oddiy duo emas. Bu duo ichki bosimni yengillashtiradi. Qalbni tinchlantiradi. Insonni ruhan kuchli qiladi. Bu qalb uchun shifodir. Ushbu duoni yodlab oling va har kuni aytib yuring. Videoga like bosing, kanalimizga obuna bo'ling, yangi duolarni o'tkazib yubormang. Assalomu alaykum.